Eclair Shod va Lesor Films namoyish etadi. Nick Lesor filmi. Mario Van Peebles, Glenn Plummer, Mandela Van Peebles, Marshall Hilton, Jessica Meza, Kichik David Fernandez va Sandra Gutierrez. Shuningdek filmda Haudo, Tony Duf, Kevin Bach, Dan Tran ishtirok etishgan. To'rmizim bos. Xuddi o'zim bilmaydigandek. Mukammal nishon. Film hayotiy voqealarga asoslangan. Sakramento, Kaliforniya shtati. Voy, xudoyim, 30% chegirma. Soch turmakligi cholamiz. Keyin o'zingga yigit topasan, ketdik. Mana bu Blu-ray playerga nima deysan? Nima qilyapsan? Hay, sendan so'rayapman. Kelishim bas qiling. Meni tutib olishadi. O'zingizga keraklisini topdingizmi? Ha, topdik. Mahsulotlarni xilma-xilligiga gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Gektor. Vaqtni oila bilan o'tkazish degan jumla umuman boshqa ma'noga ega. Janob Trayman shunchalik bor vaqt ketdimi? Menga o'tishli choyni ichgani ketdim, dedi. Go'yo u qirollik kalitlarini topshirgan va bir-birimiz bilan tanishtirmagandek. Salom, men Hyuman. Chip. Sen boshqa do'konni boshqararmiding? Ardutni 2 yil. Ardutmi? Kimni jahlini chiqardingki seni bu yerga o'tkazishdi? Balki lavozimni oshirishgandir. Balki juda yaxshidirman. Balki ular qilolmaganini men to'g'rilashim uchun jo'natishgandir. Sen meni qo'llarsan? Ha, qo'llayman. Bir yaxshilik qil. Men akkauntim tayyor emas. Tizimga kir. Hisoblarni tekshir. Albatta. Qo'lga tushding. Yuzingni bir ko'rsang edi. Men oddiy klassik tosterlarni yoqtiraman. Ular xuddi velosipedga o'xshaydi. Kerakli joyga olib boradi. A nuqtadan B nuqtaga. Bizlarni reklama va hazillardan xalos eting. Mana bunisi. Hatto urinib ham ko'rmang. Turmushga chiqayotib men shunaqasidan sotib olganman. Yaxshi model. Bunaqalarda vaqt bilan tekshirilgan. Lekin men bizdan eskirgan texnika bilan ketsangiz xafa bo'laman. Nixon paytidan beri ko'p narsa o'zgardi. Nixon? Mening buvim ham shuni olgan bo'lardi. Men sizlarning avlodingizni hurmat qilaman. Men 49 yoshdaman. Ha, men bunga qo'shilaman. Nimaga qo'shilasiz? Men qari ko'rinamanmi? Kechirasiz, janob. Yugurish mumkin emas. Hamma zalga o'tsin. Tezroq. Voy, xudo, unda qurol bor ekan. Do'stimiz bizni ko'rmayotganida stereotizm bo'limiga o'taylik. Hay, ularni kuzat, yana joy bor. O'yinchoqni orqangga joylab olasanmi? Shunchalik ko'p buyum yig'ib olgansan-ki, aslida sen xomladorga o'xshaysan. Shunday vaysab turaversammi, meni pana qilib tur. Mayli, pana qilaman. Bilasanmi, jin ursin o'sha o'yinchoqni, menga televizorni o'g'irlab kel. Yangi chiqqandan. Qorningga joylashtirib ol, iloji bo'lsa. Chirragim bor deb aytasan. Qani ol, bo'l. Voy. Hay, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel.
Politsiyaga qo'ng'iroq qil. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Hoy sen. Bu yoqqa kel dedim. Men takrorlab o'tirmayman. Jinursan, telefonni o'chirib qo'y. Qayerga ketyapsizlar? Darhol zalga boring. Darhol zalga dedim. Tinchlan. Boling. Mayli. Ha, bu Ledger Guys do'koni. Si Florian. Manzilni so'rayapti. Qo'ng'iroqdangizga tushsin. Men tinchman. Bu yerda qurollangan erkak bor. Ular ko'p, o'g'rilar ko'p. Balki o'g'ri emaslar. Juda ham ko'p, eshitdingmi? Kimdir kelyapti. Balki o'zing kelasan. Bo'ldi, bo'ldi qil. Hoy sen, u yerda nima qilyapsan? Men bor yo'g'i mijozga yordam berayotgandim. Yo'q, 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 kerak emas. Yo'q, sizdan o'tinaman, kerak emas. Yo'q, unday qila ko'rmang, iltimos, yo'q. Men bilan berkimachoq o'ynama. O'lishni keragi yo'q. Qimirlasangiz o'lasiz. Qarasangiz o'lasiz. Gapirsangiz ham o'lasiz. Mayli, itvachcha tushundik. Biror nima bo'lsa biz o'lamiz. Nega pulni olib juftaydan rostlamaysiz? Otam bilan Mississippi'da bo'lganimizda klanning quroli bor edi. Meni qo'rqita olmaganlar, ovora bo'lasiz. Bu nima qilganing? Biz kuchlatishimiz kerak emas. Sen balki unday qilmassan, lekin bu sodir bo'ladi. U xushini yo'qotganga o'xshaydi. O'lmaganiga xursand bo'lsa. Unday muomala qilish kerak emas. Men qisiq ko'zman, menga farqi yo'q. Amerikada bizning imkoniyatlarimiz yo'q. Men kimnidir otib tashlayman. Yo'q. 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 Menejer qani? Qani? Men bu yerda mas'ulman. Yaxshi, yaxshi tushundim. Yaxshi. Seyf qani deyapman. Kassaning kaliti bor. Kassa emas, seyf, pullar kerak. Men seyfning kodini bilmayman. Menejer hammasini biladi. Mayli, men yolg'on gapirdim. Men menejer emasman. U qayerda? Men bilmayman, balki u tushlik qilgani ketgandir. Ont ichaman, men menejer emasman. Bunday ish uchun menga... Mumkin emas. Vaqtimiz yo'q, ketamiz. Yo'q. Long, bu noto'g'ri. Biz o'zimizga keraklisini olib ketamiz. Lekin bu yo'l bilan emas. Voy, voy. Bu qo'riqchi. Biz hali ketishga ulguramiz. Unda qurol bor. U bizni otib tashlaydi. Unday deb o'ylamayman. Mashinaga yetib olamiz. Agar hozir ketsak ulguramiz. Sen ketaver, biz esa qolamiz. Shundaymi go'ng? Biz yo qamalamiz, yo o'lib ketamiz. Men bu yerdan ketmoqchiman. Lekin dada, iltimos, men uzoq pul yiqqandim. Yo'q. Men o'qimoqchiman. Hech qachon. Dada, iltimos. Yo'q. Kelajagim shunga bog'liq. Fam. Bu safar nima qilding? Oho. Kollej uchun arizami? Men 100 dollar yig'ib qo'ygandim. Mashg'ulotlar uchun. Lekin dadam meni aldading va bizga ijaraga pul kerak deyapti. Tashvish chekma. Biror nima o'ylab topamiz. Quloq sol. Sen Longga teng bo'lyapsanmi? Lekin u nohaq. Uni deb biz o'lib ketamiz. Biz chekinish uchun ancha yo'l bosib qo'ydik. Meni eshitmayapsan shekilli. Biz hammamiz bu yerda o'lib ketamiz. Ketishimiz kerak. Loy!
Sen borsang, Long ham boradi. Bir o'zi qolmaydi. Ilojim yo'q. U meni eng yaqin do'stim. Meni esa ukam. Xuddi famga o'xshab. O'zimizni qutqarishimizga yordam ber. Endi kech. Politsiya kelib bo'ldi ki. Eşikni yap. Yaxşı, yaxşı. Yapamam. Yap, bo'lmasa uni otib tashlayman. Men buni tezroq qilishga harakat qilyapman. Yaxşı, yaxşı. Loy. Nima deysan? Men hojatxonaga borishim kerak. Tezda yerga o'tar. 4 soniyada. 1 2 3 Long. Biz hammasini nazorat qilyapmiz. Meni politsiya bilan ula. Men bu yerda boshliqman. Xonim, iltimos, nari keting. Bu yerda odamlar bo'lish kerak emas. Hey, biror ma'lumot bormi? Siz barcha kirish va chiqish yo'llarini bilasizmi? Ha, janob. Men shu atrofda bo'ling. Xo'p, janob. Kapinskiy man. Eskobar Gomes. Ozod etish muzokarasi bo'yicha. Glasman yigitlardanmisan? Ha. Mashinang zo'r ekan. Faqat o'zingmisan? Faqat o'zim. Jinusan, oylashimcha bu yerda bizga butun jamoa kerak. Biz jamoamiz, sen, men va ana u yigit. Qurbonlarsiz ishni bitiramiz. Do'kon ko'rishsizmi? Ha, janob. Seniklar joydami? Ha, to'liq kuch bilan. Mayli, shu atrofda bo'linglar. Albatta. Xo'p, ana u tomonda. Xo'sh. Qanday taktika qo'llaysiz, murabbiy? Ular bilan aloqaga kirishamiz. Kim boshliq ekanini aniqlaymiz. Shunaqami, sherik? U allaqachon sen qo'ng'irog'ing kutyapti. Ha, ular harakatni faol olib borishyapti. Hay, quloq sol. Seni yordamingga umid qilgandim. Agar qarshi bo'lsang, hozir ayt. Tanchilan, men seni qo'llab-quvvatlayman. Lazmin ajoyib murabbiy. Qanday o'qiganingni ko'ramiz. Seni chiqishing, xo'jayin. Eskobarga Gomes. Hammasi qanday jiddiyligini tushunyapsanmi? Ha, janob. Ko'rib turibmanki, hazillashmayapsiz. Men boshliqman. Men birinchi raqamliman. Quloq solsang, qurbonlar bo'lmaydi. Mayli, birinchi raqamli. Meni ismimni bilding. O'zingniki qanday? Meni Tayland deb chaqiraver. Tushunarli, Tayland. Biz ham siz xohlayotgan narsani xohlaymiz. Qurbonlarsiz ishni bitirishni. Nega chiqa olmaysan? Erkakchasiga gaplashardik. Qanday qarorga kelishni o'yla. Toshingni ter. Sizlar bizni itday otib tashlaysizlar. Yaqinlashmanglar. Bino qurshab olingan. Nima bilan qurshab olingan? Bombalar bilan. Hammasi tayyor. Keyin hamma o'ladi. Tayland, ular detonatsiya qilmasliklari kerak.
O bunday sözlarni bilmaydi. Yaxshunga bom-bom deb qo'ya qol. Mendan ko'ra muhimroq suhbatdosh bormi deyman. Sen kerakli odam emassan. Yo'q, men kerakli odamman. Tayland quloqsan. Balki meni ichkariga qo'yarsan, ko'rasiz. Biz yechimini topamiz. Men odamlarni tekshiraman, keyin biz ketamiz. Tayland. Chelarsan. Yaxshi, hamma orqaga. Kod 1089, eshityapsizmi? Orqaga. Mana shunday. Salom. Isqvarri Gomes, muzokarachiman. Gomes deng. Ispan tilini bilasizmi? Biroz. Otam meksikalik, onam esa sal qoraroq. Qoraroq? Ha, boshqalardan qoraroq. Va bundan faxrlanadi. Kechirasiz. Biz avval birga ishlaganmidik? Mayrning ziyofatida, o'sha o'rmondagida. Ha, o'sha kuni men o'zimda emasdim. Ha, keragidan ortiq ichib olgandingiz. Men kapitanning tizzasiga zarba berganingizni ko'rgandim. Hamma uni adobsiz takliflari bilan tanilganini biladi. Hammasi shunday. Shuning uchun siz yana navbatchi postda ekansiz-da. Bunday deb o'ylashingizga nima majbur qildi? O'zini himoya qilishga qodir bo'lgan xonim hurmatga loyiqdir. Bu yerda menga yordam berishni istamaysizmi? Albatta. Yaxshi. Perimetrlarni chegaraga oling. Tinch aholini chetga olib to'sqinlarni o'rnating. Hech kim kirmasligi ham chiqmasligi ham kerak. Eshitaman. Keyin meni barcha o'zgarishlar haqida xabardor qilib turing. Xo'p bo'ladi. Yana sizga zarba bermasdan. On to'rt qirq besh. Gomes. Hay, Gomes. Binoning rejasiga qara. Menga audio va video kerak. Tomga chiqish yo'lini tekshiring. Yana kanalizatsiya va elektr yo'laklarini. Biror xato bormi? Sen mashina qo'yish joyiga kelding. Keyin elektr jihozlari do'konini o'marishing mumkin. Yo bo'lmasa bankni. Nega endi bankni tanlamaslik kerak? Jalarsan. Balki senga stereotip tizimni yangilash kerakdir. Mana bu yerda shimolda yuk zonasi joylashgan. Men endi buni o'g'irlik deb o'ylamayman. Nega endi bunday deb o'ylayapsan? To'g'ri-da, qarshimizda turgan yigit kim? Ozg'indan kelgan. Shon. O'y, eshigini yopib qo'ydi. Ha, juda yaxshi. Ajoyib. Agar bizni tonamoqchi bo'lsa, yopib qo'yishni. Nima kerak bor? Qo'ng'iroq qilishing kerak. Shundoq ham bizni ushlab olishlariga oz qoldi. Ahamiyati yo'q. Hayot va mamot masalasi. Nima deyman? Men hech vaqoni bilmayman. Qo'ng'iroq qil. Demak, mana bu yerda yuk zonasi. To'g'ri shimol tarafga esa qahvaxona bor. Mana bu yerda esa havo kanallari. Kamerani o'sha yerdan olib o'tish mumkin. Isqvor, ichkaridan qo'ng'iroq bor. Men bosqinchilardan kelgan qo'ng'iroq bu yerga yo'naltirilsin deb aytgandim-ku. Ular bilishadi. Bu bosqinchilar emas. Bu asir. U bilan bog'lang. Xo'p, janob. Isqvor Gomes. Meni ismim Yu. Men Ledger's Guys to Gonda bosh menejerman. Ah, Yu, balandroq gapirolmaysizmi? Umuman olganda ilojim yo'q. Bo'lmasa o'zimni sotib qo'yaman. Jinoyatchilar 30-40 kishini ushlab turishdi. Ya'ni siz asir emasmisiz? Yo'q. Yaxshi yangilik, juda yaxshi.
Aytingchi, u yerda nima bo'lyapti? Biz o'q ovozini eshitdik. Jabrlanganlar bormi? Men bilishimcha yo'q. Tailandda qabli boshlig'i haqida nima deya olasiz? Quloq soling, men kassa ortiga yashirin turibman. Bu yigitlar bilan do'stona munosabatda emasman. Adolatli. Onlar taxminan necha kishi? Men to'rtasini ko'ryapman. Lekin bir yo'li bor, chiqib ko'rishim mumkin. Yo'q. O'sha yerda qoling, ehtiyot bo'linglar, xo'pmi? Aloqada bo'lamiz, kelishdik. Jadvalimdan vaqt topaman. Bo'ldimi? Sen vaziyat haqida ko'proq bilishga urinib ko'rmadingmi? Fuqarolarni xavfsizlikka qo'ymaslik uchun. Sherik, u yerda shundoq ham 40 kishi bor. Ular hayoti yo o'limi seni qarorlaringga bog'liq. Xuddi bosqinchilarnikidek. Voy xudo. Sen politsiya ma'muni va narkotiklar bilan ishlagansan. Bu yerda g'ayrioddiy tergov ketyapti. Chetga o't. Tayyor nishon bo'lib turibsan. Senga nima bo'ldi, fam? Tur. Meni tinch qo'y. Men o'zimiz uchun o'yin o'ylab topdim. Kimni otib tashlashimizni tanla. Senda katta qurol bor, uni ishga sol. Xavotir olma, yengil tortasan. Bo'la qol. Bittasini tanla. Shoshma. Yaxshi, ikkitasini tanla. Ot. Bo'la qol. Hammasi jiddiyligini ularga ko'rsat. Men hech narsa qilmadim. Men hech narsa qilmadim. Voy, nima qilyapsan? Bu nimasi? Men uyga ketmoqchiman. Men uyga ketmoqchiman. Biz bu yo'l bilan chiqa olmaymiz. Uyga ketmoqchiman. Uyga ketmoqchiman. Ko'ryapsizlarmi? Uyda yaxshi, onangizni bemaz ovqatlaridan va otangizni vaysashlardan yaxshiroq. Hoy, men onamning ovqatlarini yaxshi ko'raman. Sen hali ham shu mayda daqmasalaring bilan yuribsanmi? Men bekorga long emasman. Istasang onangdan so'ra. Hamma bizni hurmat qiladi. Biz uchun. Biz uchun. Biz uchun. Xo'sh, shu punktlarni tekshir. 17-chi, 9-chi. Va 8-chini hammasini tushundim. Janob, qo'ng'iroq bor. Tailand, menga quloq sol. Biz taslim bo'lmaymiz. Kelishuvni istaymiz. Boshlanishiga shunday tayinlangan. Butun diqqatim senda. Bizga istaganimizni ber. Shunda qurbonlar bo'lmaydi. Otsang, men ham otaman. Seni tushundim. Bizga katta vertolyot kerak. Bizni Tailandga keltirib qo'yish uchun. Yana 4 ta zirhli nimcha kerak, tushunarlimi? Xuddi RoboCopdagiday. Voy, xudoyim. Tailand bu jiddiy talab. Buni bajara olaman deb o'ylamayman.
Senga odamlar tirik holda kerakmasmi? Javobini o'zing bilasan. Bizga yana choy olib kelishlarini ham eslat. Faqat albatta ayt, unutma. Tushunarlimi? Choy kerak, men tushundingmi? Nima bo'lyapti? Bor endi. Nima deganingni eshitdingmi? Bu yerda kelish munchalik bo'layotganga. Seningcha gulxan atrofida o'tirib qo'shiq kuylayapmizmi? Yo'q, men o'zingniklarni tinchlantirasan degan umiddaman. Hech kim jabr ko'rmaydi. Sen u yerda boshliqsan. Yana bir narsa. Bu muhi. Mo'sarga hech narsa va'da qilma. Eshitaman, Tailand. Jenshen kerak. Ming yillik jenshen. Menimcha seni tushunmadim. Jenshenli choy. Xitoyliklardan so'ra, ular bilishadi. Hozir 6 daqiqa kam 3. Bizda 4 gacha vaqtimiz bor. Soat 4 da 4 zirhli nimcha bo'lsa, shoshal, bo'lmasa kimdir jabr ko'radi. Bizga to'liq zirhlisi bo'lish kerak, tushundingmi? Xuddi Robocop'nikidek. Xuddi Robocop'nikidek. Tushundim. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu avsar filmda hammasi rosta kamiga bo'ladi deb o'ylayapti. Kingsi matchiga chipta so'ramagani g'alati. Xudoyim. Men o'zimnikilar bilan bog'lanaman. Men hech qachon xitoyliklarni yoqtirmaganman. Ekspress to'dasi bilan aqldan ozgan gangsterlar. Sizningcha bu o'shalarmi? Balki bu bag'ishlash bo'lsa kerak. Bag'ishlash qanday o'tkaziladi? Bu muhim emas. Bu yerdan tirik chiqish muhim. Men sen bilan hammasini o'ylab ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shundaymi? Ulardagi qo'ng'iroq qilishmayapti. Ularga vaqt ber. Ularga vaqt kerak. Bizni vaqtimiz yo'q. Men o'yin qilishni istamayman. Biz ulardan birini o'ldiramiz. Ular qonni ko'rish kerak. Hay. Ularni aylantirishimiz mumkin. Ular yosh vaqmoq. Ularni arastada qoldiramiz. Yosh vaqmoq. Lekin qurol bilan. Shuning uchun xavfli. Kerak emas. Ular bizni otib tashlashadi. Agar hech narsa qilmasak, hammamiz o'lamiz. Nahotki tushunarli bo'lmasa. Keling, biror nima o'ylab topaylik. Havo kanallari oshxona ustidan o'tadi. Agar ular keng bo'lsa, jamoa o'ta oladi. Yo'q. Muzolar bilan oxirigacha muzokara olib boramiz. Isquvar Gomez. Eshitishimcha bu yerda katta muammolar bor ekan. Umuman olganda, hamma muammolar nazorat ostida. Nazorat? Bu yerda asirlarni ushlab turishibdimi, ha? Bu vaqtincha. Isquvar. Keling, bo'lmag'ur narsalarsiz fikrni haqiqatga jamlaymiz. Ochig'ini aytganda, men to'qimachi emasman, Sharif. Bilasanmi, menga ishongani uchun shu yerda degan qarorga kelishingni istayman. Ko'plar vaziyatni kuzatyapti. Biz hammasini hal qilishimiz kerak. To'xta, to'xta. Qayerga ketyapsan? Qayerga? Agar omborga yetib bora olsam, politsiyaga ikkinchi kirish yo'lini ochishim haqida xabar ber. Ombor savdo zalidan 5 metr uzoqda, hammasi ko'zga tashlanadigan joy. Bu to'sqinlik chizig'i demak. Men qiyin vaziyatlarda taslim bo'lmayman. O, naqadar olijanoblik. Qahramonlik uchun meni o'ldirishlari mumkin. Shunday ekan, bu fikrdan o'zingni tiy. Bos. Bos. Omborgacha yetib borsam qo'ng'iroq qil. Avvalgi operatsiyadan keyin o'zingizga keldingiz shekilli. Juda yaxshi. Bir tinga qimmat prokuror, sud jarayonining nomuvofiqligi. O'sha kukun aniq o'sha bolaniki emasdi. Kelasi safar. Salom. Menda yigitlar uchun bino rejasi bor. Kerakmas. Spetsnaz kirish yo'li orqali kiradi. Keskin va tez. Shundaymi? Gomez, shouni olib boradigan. Glassman oxiri tashlabdi-da. Menga kelsak, bu ayni vaqti. Sendan so'rashdimi? Men u bilan Mercy Hospitalda ishlaganman. Bemor shifokor Nasrga olgan. Ha, esimda. Agar ustozing otishga ruxsat berganda edi, Sacramento'da yana bitta shifokor ko'payardi. Men esa sug'urta kompaniyasi bilan bo'lgan holatni eslayman. Eslayapsanmi? Glassman bosqinchilar bilan 40 soat gaplashgan.
Garovga olinganlarning 15 tasi qutulib qolgan qurbonlar bo'lmagan. Bizning taktik operatsiya qo'llashimizga to'g'ri kelmagan. Men vaqtlab o'tirishga qarshiman. Bu vaqt zoya ketkazish. Men esa sababsiz otishmaga qarshiman. Uni deb odamlar o'ladi. Menga buyruqlarni siz berasiz. Eshitaman, janob. Barchasi merning nazoratida. Yaxshisi Gomes o'z ishini bajarsin. Men uni to'g'ri qarorga kelishiga ishonaman. Demak, shunday. Hammasi aynan shunday. Aralashmang. Zarurat bo'lsa chaqirib olamiz. Qayering og'riyapti. Men hamshiraman. Hoy. Jembol. Unda og'riqlar bo'lyapti. Bu ayol hojatxonaga borish kerak. O'zini yomon his qilyapti. Hoziroq. Yura qol. Mana shunday. Shunday, sekin, sekin. Nega bunday qilyapsizlar? Kech bo'lmasa 16 ga to'lganmisan? Biz qimirlayapmiz, faqat to'ponchangni tushir. Azizam, uni jahlini chiqarishni keragi yo'q. İltimos, uni yolg'iz qo'y. Не спеши. Я могу подождать, пока ты закончишь. Только оставь мне бумагу, смельчак. Кечирасыз. Доконда нима болиётгандан хабарингиз борми ўзи? Ha, xonim, xabarim bor. Siz u odamlarga yordam berishingiz kerak. Men ham shunday qilishga urinyapman. Buni qanday amalga oshirishni o'ylashim uchun menga vaqt kerak. Buni ko'rishni istamagan bo'larding. Ha, senda qurol bor, lekin aniqki, ayollar va ularning gigiyenasi haqida hech narsa bilmaysan. Menga yana iltimos, bir daqiqa vaqt ber. O'zimni to'g'rilab olish uchun. Bizga bir daqiqa vaqt ber. Uzoq qolib ketmaymiz, iltimos, tashqarda kut. Iltimos qilaman. Вылезай отсюда, мне нужно в туалет. Вали. Шоу boshlovchisi Gomes. Glassman axira tashlabdi-da. Biz hammasini hal qilishimiz kerak. Gomes. Isqovar Gomes, bu kuyovmi? Bu boshqasi. Qanaqa boshqasi? Yashashni xohlayotgan odam. Shu omborga ketdi. U ikkinchi kirish yo'lini ochadi. Yaxshi. Men burchimni bajarib xabar berdim. Qatl qilmaslik uchun go'shakni qo'yaman. Bizga omad kulib boqqanga o'xshaydi. Hay, quloq soling. Bu aniq ko'rinib turibdi, ammo ombor garovdagilardan uzoq bo'lgan bo'lishi mumkin emas. Nima bo'pti? Ular o'zlarida portlovchi moddalar borligini aytishdi. Ularda portlovchi modda borligiga ishonasanmi? Qo'rqsang-chi, Gomes, ular terrorchilar emas. Umuman olganda yo'q. U yerda portlovchi modda borligi va uning biz bilan o'yinni olib borayotgan unda biron terrorchi ekani ehtimoldan yiroq, lekin unutma, masxarabozlar ham odamlarni o'ldira oladi, tasodifan.
judayam noqulay. Masalan, masofa bor. Bu keskin sabab emas. Kechirasan, Rik. Lekin yana biror sabab kerak. Men gaplashayotgan o'sha yigit, Tailand. Men u bilan aloqa o'rnatdim. O odamlar jabr ko'rishini istamayapti. O'zi ham qo'rqib ketgan, upand bergan. Lekin qolganlar, ular haqida bunday deya olmaysan. Lekin o'ylashimcha u ularni ushlab turibdi. Agar u ketsa, boshqalari ham ketadi. Garovdagilar ozod bo'ladi, hech kimni o'ldirishmaydi. Gazning keragi yo'q, fojialar ham kerak emas. Men shunday ishlayman. Yaxshi, Gomez. Men roziman. Sen aytgancha bo'la qolsin. Mana biz keldik. Voy. Biz sen bilan guruhdan ajralib chiqamiz. Binoga yo'l olamiz. Zinapoyali binoga. U orqali yuqoriga chiqib olamiz. Shundaymi? Bu boykotmi? Men buyruqlarni so'zsiz bajaryapman deb o'ylagandim, janob. Axir o'zing bilasan-ku, hamma gap siyosatda. Men Gomez tarafda emasman. U to'siq uchun kerak. U doim buyruq berar ekan, bizning ortimiz yopiq. Sen xalq odami ekansan. Kichik guruh bilan orqaga joylashing. Ishorani kuting. Hey. Avtoturargohda hammasi toza. Rahmat, ofitser. Sharob bilan bo'lishasizmi? Sizni bu yerda birov ko'rib qolsa, yashirinyapti deb o'ylaydi. Unda hech kim ko'rmayotgandan omadim kelibdi deyman-da. Muzokarachilarni odamlar bilan ishlash qobiliyatiga ega deb o'ylardim. Muloqot usuli vaziyatga bog'liq. Odamlarni o'qib olish esa universal ravishda. Shunaqami? Siz hozir meni o'qiyapsizmi? Yo'q. Sizni avtoturargohdayoq o'qib oldim. Xo'sh, shunda? G'alvaga aralashib o'tirmaysiz. Shunday. Vijdoningizni ko'ra eshitasiz. Siz meni o'sha ziyofatni unutishimga yo'l qo'ymaysiz? Agar vaziyatga to'g'ri baho berayotgan bo'lsam, hammasi bankdagi olib boriladigan ishlardan ko'ra tezroq chapasiga ketishi mumkin. Xo'sh, suhbatlashishdan tashqari nima qilasiz? Tailand laqabli qo'rqan bir yigit bor. Avtoturargohdagi barcha mashinalarning raqamlarini ko'rib chiqing, keyin menga xabar bering, lekin faqat menga. Xo'pmi? Leytenant qarshi bo'ladi. Bu protokol bo'yicha emas. Buni sizning qabr toshingizga yozib qo'yishadimi? Hayotni saqlab qolsa bo'lardi, lekin protokolga rioya qildi deb. 15:59. Hammasi o'sha yerda joylashgan, lekin juda uzoq. Sherif, qabul. Eshitaman. Guruh shay holatda. Hoy. Nima bo'lyapti? Sherif,
Xudo, muhbirlar, ularni haydang. Hammasi boshlanganida ular bu yerda bo'lish kerak emas. Hammasi boshlanganda deganingiz nimasi? Sharif, sizga savol berdim. Yur, men bilan. Ko'rsataman. Biz binoning orqa tarafidan kuzatuv olib boryapmiz. Biznikilar kirishi bilan biz kamerani tom orqali tushiramiz. Men tavakkal qilmagan bo'lardim. Devin, meni qanday ishtayapsan? Kuting. Bu yerda boshliq men emasmi? Voy, Iskuar, men barcha yutuqlar senga tegishiga mas'ul bo'laman. Ijobiy tartibda. Bu Tori, Leisure Gaze yondagi voqea joyidan. Kechirasiz. Ha? Ulovingiz va kamerangizni yo'lning nariga tarafiga joylashtiring. Bizni haydalmaysiz, bu noqonuniy hisoblanadi. Men qachon qonunni o'rgatishingiz mumkinligi haqida sizga xabar beraman. Ulovingiz va kamerangizni yo'lning nariga chetiga oling. Nimalar deyapsiz? Men shunday qilamanki, avtoturargoh uzra vertolyot aylanadi. Tuni bilan. Xolos, garovga olinganlarni va politsiyachilarning hayoti xavf ostiga qo'yilishiga yo'l qo'ymayman. Kep. Ruxsat eting. Marhamat. Xonim, sizdan 100 metr orqaga chekinishingizni so'rayman. Art, uchuvchiga qo'ng'iroq qil, uchib kelaversin. 100 metrdan ham do'kon sizga yaxshi ko'rinadi, siz esa xavfsiz zonada bo'lasiz. Lekin, yana bir so'z aytsangiz, sizni gumondor sifatida qo'lga olishimga asos bo'ladi. Bundan tashqari qonunga binoan jinoyat sodir etilgan joy 50 metrdan o'raladi. Agar men aytgan joyga o'tmasangiz, Stockton bulvari ortida qolasiz. Siz o'sha yerda turishni xohlaysizmi? Nol xabarlar bilan, ha? Reportajni deyarli ko'r-ko'rona olib bormoqchi bo'lyapsizmi? Mayli. Art, chiqib ketamiz. Qani ketdik. To'ppa to'g'ri qildingiz. Har kim o'z tajribasidan kelib chiqishi kerak. Ammo tayinlangan va saylanganlarning mavqei o'rtasida farq bor. Garovlar juda baland bo'lganida men yangilarni qo'lidan ushlab turmayman. Hammasi puchga chiqadi. Men odamlarni ham, ovozlarni ham yo'qotaman. Senlarning o'lim haqidagi buyrug'iga imzo chekyapsan. Qo'rqamanki, bu sening oldingda turibdi. Hech bo'lmaganda qog'ozda. Yashil chiroq, Devlin olg'a. Soat 5 bo'ldi. Bilaman. Bilaman, Lo. Bittasini bu yerga chaqirish kerak. Ana u kishinasinimi? U aqldan o'zgan-ku. Miltiqligi sal uzunroq, lekin ochishni bilmaydi. Sen qayerdan bilasan? Qarang, u o'lguncha qo'rqqan. Qurolni qanday ushlashni ham bilmayapti. Ey, sotuvchi, ana u quroliga e'tibor olasanmi? Yo'q, yo'q. Nima? Bora olmayman. Yo'q, yo'q. U juda uzoqda. Nima qilamiz? U qarshi-ku. Quloq sol. Agar men tintikgacha yetib borolsam, qurolli nusxani oldiga borgunimcha uni chalg'itib tura olasanmi? Albatta chalg'ita olaman agar u yordam bersa. Vilma, siz men hech nima qilmayman. Vilma, hozir hojatxonada. Sen bizga yordam berasanmi? Qanday qilib? Agar hech narsa qilmasak, hammamiz o'lib ketamiz. Mayli. Hoy! Nega uzoq qolib ketding? U o'zini yomon his qilgandi, uni shoshiltira olmadim. Bor. Mayli. Bor. Bora qol. Tinchlan. Biz biror narsani isbotlash uchun bu yerga kelmaganmiz. O'zing uchun gapir. Men senga qurolni ko'rsatmoqchiman. Uni yashir. Men ikkita degandim.
Bu yerde ise 4 ta. Ko'p bo'lgani yaxshi. Pul qayerdan? Bu tekin. Shu hammasi ya? To'g'ri. Bu bog'ishlashning bir qismi. Mana. Men bunga aralashishni xohlamayman. Endi kech. Agar qaytsam ular meni va Kongni o'ldirishadi, balki seni va Famni ham. La'nat. To'xting, to'xting, o'tmang, men menejerman. Shu yerda ishlayman, ortimdan yuring. Sizlarni haligi joyga olib boraman. Tezroq bog'la. To'xtashni bas qil. Hay, bunchalik qisma. Sen bor yo'q qo'rqoq maxluqsan. Joyinga o'tir darhol. Xo'sh, nima qilarding, ha? Kimdir o'lishi kerak. Sen esa hozir tanlovimizni yengillashtirasan. Qurol bilan o'zingni zo'rman deb o'ylayapsanmi? Qurolsiz sen hech kimsan. O'tir. Mayli. Mayli. Qurolni tushir. Hammasini siz uyushtirdingiz. Erkak bo'lsang-chi, hammasini o'zing hal qil. Hoy yigit, quloq sol. U bunga arzimaydi. Bemanilikka hojat yo'q. Birinchi guruh deyarli tayyor. Tushundim. Meni buyrug'im bilan o'tasiz. Tayyorlaning. 3 2 Yeşik, boringlar. Bu yerda kim bor? Men kim bor deb so'radim. Ketinglar, bo'lmasa kimidir o'ldiramiz. Janob. Siz xabargomisiz. Sen yolg'on gapiribsan. Bu yerda politsiyachilar bor. Yo'q, politsiya yo'q. Omborda kimdir bor. Kimdir kirgan. Ularni hammasini o'ldiramiz. Jalan, kechirasan, bu tushunmovchilik. Bor yo'q shu. Tushunchalik, kichik bir tushunmovchilik. Odamlaringni chaqirib ol. Bo'lmasa kimdir o'ladi. Biz ularni o'sha yerda ekanligini bilamiz. Biz ahmoq emasmiz. Fam, kirish yo'liga bor. Yaxshi, Devlinni chaqirib ol. Ilojim yo'q, juda kech. Taqdirga tan berishga to'g'ri keladi. Qarorni sud hay'ati a'zolari qabul qiladi. Men Gomesni foydasiga guvohlik beraman. U spetsnaz qo'mondonni xatosini to'g'irlashga harakat qilyapti. Siz nima deysiz, ofitser? Xato qismiga qo'shilaman. Men ham bu rasmiy bayonotga kiritiladi. Buni qaraya, qara tulak. Ha, sen urinding, lekin hech narsa chiqmadi. Biz Gomesni ko'rsatmalariga amal qilamiz. Janob. Diqqat, bekor qiling. Sizlarni fosh qilishdi. Bo'ldi, ketamiz. Orqaga. Ketdik. Hech bo'lmasa bitta asirni qutqaramiz. Ichkariga kirmaysizlarmi? Keyingi safar qahramonlik qilarsan. Yo'q, men shu yerda qolaman. Yo, o'zing chiqasan, yoki seni bo'laklarga bo'lib olib chiqib ketaman. O'zing tanla. Ortimda yer.
Bu yerde nima qilyapsan? Og'zingni och. La'nat og'zingni och. Nega sekin yuryapsan? O'lib o'ldingmi deyman? Sen politsiyachimisan? Yo'q, men politsiyachi emasman. Men xodimman. Menga qarama. Men shu yerda ishlayman, politsiyachi emasman. Qimirla. Senga qimirla dedim. Qasam ichaman, uni kimligini bilmayman. U sizlarning josusingiz, biz uni tutib oldik. U o'ladi va bunga sizlar aybdor bo'lasiz. U josus emas, u do'kon xodimi. Yigit faqat yashirinmoqchi bo'lgan. U yerda hamma qo'rqib ketgan. Biroz chekinish qiling, maylimi? Keling, yaxshisi kelishuvimizga qaytaylik. Biz sizlarga zirhli nimchalarni beramiz, siz esa odamlarni bir qismini qo'yib yuborasiz. Tailand. Tailand. Siz Gomesmisiz? Ha. Oh, yo, salom. Ahvoling yaxshimi? Ha, agar kerak bo'lsa sizga yordam bermoqchi edim. Albatta kerak. Bilasanmi nima? Hozir shunga gumondorlarning suratini ko'rsating, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Men boshqalardan oldin ketmoqchi emasdim. Rahmat sizga. Bu yoqqa janob, rahmat. Tailand. Aloqa uzildi deb o'ylabman. Meni Shenshen va vertolyotim qani? Bu shunchalik qiyinmi? Men yo'q joydan vertolyot topib kela olmayman. Ko'z boyloqchi emasman axir. Qanaqa ko'z boyloqchilik? Menga zirhli nimcha kerak. Nimasi qiyin? U yerda politsiyachilar nimchalar esa yo'qmi? Yo'q, nimchalar bo'ladi. Biz zirhli nimchalarni yetkazamiz. Siz esa odamlarni bir qismini qo'yib yuborasiz. Bizga million dollar, nimchalar, vertolyot va Shenshen kerak. Tezroq. Mana ko'yapsanmi? Sen yana hammasini adashtirib yubording. Yaxshisi kelishuvimizga qaytamiz. Bizdan zirhli nimchalar, sizdan asirlar. Go'shakni boshlig'inga ber. Bu yerda men boshliqman. Unda hech qanday kelishuv yo'q. Sen haqiqiy xudbinsan. Mayli. Biz sizlarga nimchalarni beramiz. Sizlar esa asirlarni bir qismini qo'yib yuborasiz. Kelishdingmi? Idrokli bo'l, yaxshi yigit bo'lgin. Men shundoq ham yaxshi yigitman. Men rost gapiryapman. Sen esa o'zingni yolg'onlaring bilan meni ham shu yerdagilarni ham haqorat qilyapsan. Biz sizlarga bitta nimcha beramiz, sizlar esa asirlar. Odamni yalang'och qoldi jo'nat. Faqat ichki kiyimda. Bizga bitta katta nimcha kerak, bitta kichkina va ikkita o'rtacha o'lchamda. U yalang'och bo'lish kerak. Hech narsa yashirilmasin. Yalang'och? Yalang'och? Boshqa chora yo'q. Lekin men jinoyatchi emasman-ku, tushunyapsizmi? Men o'g'ri emasman. Men talaba bo'lishni istayman. Shuning uchun ham bu ishni qilyapmiz. Bizda bir yillik o'qish uchun pul bo'ladi. Senda imkon bo'ladi. Yatani surib qo'y. Amaki va chang kelyapti. Yana bittasimi? Biz bu yerda 5 kishi yotamiz. O'zingga ish topdi. Bu yerdan ko'chib ket. 3ta joyda suhbatda bo'ldim. Sen ahmoqsan va yalqovsan. Seni olishmagani ajablanarli qolmas. Meni kamsitishni bas qiling. Alamingizni bizdan olmang. Bu mening uyim. Yoqmasang, jona. Hozir ikimizga ham pul kerak. On olti yu yigirma. Binonga kirish yo'li bu yerda va mana bu yerda. Bu yerda va mana bu yerda. Tushunarli. Hoy. Men maxsus kuchlarni jo'natamiz deb o'ylagandim. Lekin kalta somon orasidan meni tortib olishdi. Yana seni sherif tanladim. Yana kim bo'lardi? Aynan sen borasan sotqin deb aytdi. Oy, jinusan. Men unga haqiqiy nimchani va'da qilgandim. Bu haqiqiysa. Hozir ajratib olishimiz mumkin bo'lgani shu. Meni ofitserdan yechib oladi deb o'ylaganmiding? Menikini oling.
Yok, men bunday tavakkal qila olmayman. Tez orada bizga yana olib kelishadi. Qayerdan? Citrus Heights'dan. O bu yerdan yarım soatlik yo'l-ku. Kutasiz. Mikrofon o'rnating. Xo'p bo'ladi. Biz ularni barcha gaplarini eshitamiz. Agar biror korxol yuz bersa, o't otishingiz mumkin bo'lgan holatni toping. Sizni tushundim. Hay, Kapinski'ni to'xtating. Serjant, joyingizda turing. Elend, nima gap? Bu boshqa narsa, uzun nimcha kerak. Oyoq va qo'llarning himoyasi bilan. Qaysi biringizdir bu asarga Robocop'ni fantastika ekanini ayting. Men seni tushunmayapman. Bu aynan zirhli nimcha-ku. Bu bo'lmaydi. Sizlar mening qo'lim va oyoqlarimga otasizlar. Men boshqachasiga tushuntiraman. Sizlarga 4.5 gacha vaqt beraman. Agar menga biz kelishgan nimchani olib kelishmasa, hamma tunni shu yerda o'tkazadi. Bunday qilamiz. Meni eshit. Men ayolni nimcha uchun jo'nataman. Keyin ikkita bolani ham qo'yib yuboraman. Ikkitasini eshityapsizmi? Rozimisan yoki yo'q? Ha, biz bunga rozimiz. Kapinski, boraversin. Nimchani olasan va bu yerga qaytib kelasan. Bolalar sog'omon qoladi. Qochib ketsang, men bolalaringni o'ldiraman. Tushundingmi? Tushundingmi? Siz tuzukmisiz? İltimos, nimchani bering. Bu yerda yaradorlar bormi? Yo'q. Послушайте, мы освободим вас. Нет, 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 они убьют моих детей. Стойте, стойте. Ладно, все. Эй! Подойдите. Biz sizni chaqirdik, tushunarlimi? Tinchlaning, boring. Sekin. Sekin. Boraver. Bo'ladi. Hey, yo'q. Siz nimchani oldingiz? Yemak тоже. Ularni bo'shat. Ularni bo'shat. Tur. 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 Hoy, kuzatib tur. Yur. Молодец, и мать спас. Ага, парень так засмущался, что уступил. Редко доводится видеть телосложение такой красоты, как у меня. Молодец. Да. Вот черт. Боже. Хаммас жойдами? Иш бериш керек. Жуда яхши. Қаракей. Қара. Mana shunday.
Bo'ldi, endi ketdik. 17:00. Bolalar, mana bitta shirali senga, yana bittasi senga. Ular Long deb chaqiradigan odam aqldan ozgan, u xavfli. Ularni qandaydir bog'liqligi bor deb o'ylaysizmi? Long ularning yetakchisi bo'lishi aniq. Qolgan ikkitasi haqida bilmayman. Eshik oldida turgani qo'rqqanga o'xshaydi, ular ko'proq o'xshash. Kimga? Afsiz odamlarga. Lekin albatta ulardan qurol va shafqatsizlikni olib tashlasa. Xudo qo'rqqan bolalar singarimi? Aynan. Rahmat. Shifokorlar sizni tekshirishadi. Keyin siz bolalaringiz bilan uyingizga ketishingiz mumkin. Faqat bizga bir yaxshilik qilasizmi? Hozircha muxbirlar bilan suhbatlashishdan saqlaning. Biz matbuotga noto'g'ri ma'lumotlar tushishini istamaymiz. Albatta. Rahmat sizga. Bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. U tasdiqladi. Ularning orasida qandaydir jinni bor. Otishma faqat vaqt masalasi. Men boshqa narsa eshitdim. Haftadan tarjimonlar senga ham, Manobu xonimga ham kerak. Lekin hozirgina ularni qo'rqgan bolalarga qiyosladi. Agar ular hech kimga zarar yetkazishni istamayotgan bo'lsa-chi? Nachora. Ular o'z tanalarida ko'p narsalarni o'rganishlariga to'g'ri keladi shekilli. Biram qornim ochdi. Men hozir hot dog va pivo uchun ko'p narsani bergan bo'lardim. Chiqib keta olamiz deb o'ylaysanmi? Osh, men chet elda bo'lganimda polkda hamma menga xuddi shu savolni berardi. Lekin tirik chiqqansan. Ha? Men ulardan yosh yigitlar bilan jang qilganman. Ularni past baholab bo'lmaydi. Bu yaramaslar xavfli bo'lishi mumkin. Tushunarli. 16:00. Xiyo, nima gap? Men sen bilan ochiq bo'laman. Bu yigitlar jinoyatchiga o'xshaydi. Ichkaridagilar esa unchalik emas. Ha, o'zim ham shunday deb o'ylagandim. Hozircha ketmay tura olasanmi? Ha, shu yerda bo'laman, yaxshi. Isqor. Mashinalardan birini aniqlashga erishdim. Toyota Corolla. Qani so'zlanchi? Bim Hakingway nomiga rasmiylashtirilgan. Uning 3 ta o'g'li bor. Loy 19 yoshda, Fam 21 yosh va Long 17 yoshda. Long. Yutuq. Marakalla, yur. Kopi. Kichik ekskursiyaga nima deysan? Men deyarli tugatdim. O'zing bilan ol. Qara. Bu odam o'sha 3 ta yigitning otasi. Uni oldiga borib, bu yerga olib kelishga harakat qil. Siz esa tizimda ularning ma'lumotlarini tekshiring. Shoshmang. Faqat buni bildirmasdan bajarishga harakat qiling. Hozir Sherifning bo'limida vahima ko'tarishni hojat yo'q. Yanami? Men buning ustida hammamiz birgalikda ishlashimiz kerak deb o'ylagandim. Agar hammasi mukammal bo'lishini istasangiz, o't o'chiruvchilikka borish kerak edi. Sobiq erim o't o'chiruvchi edi, u bundan ham ahmoqroq. Balki politsiyachilar bilan urinib ko'rarman. Siz ikkingiz ham qiziqqonsiz. Sevgi allaqachon havoda uchib yuribdi. Nima deysan? Men yana hojatxonaga borishim kerak. Yetar, jonga tegding, kut. Menda ayollar muammosi bor. Boraversan. Uni olib bor. Men ham borsam maylimi? Yo'q, chidaysan. Anchadan beri chidayapman, endi ahvolim yomon. Rahmat. Rahmat.
Bu adamlar bizni ko'rish kerak. Yo'q, politsiyachilar bizni darhol otib tashlashadi. Yo'q, men televideniyadan kelgan odamlar haqida gapiryapman. Bizni televizorda ko'rsatishadi. Tezroq. Hey, tinchlansang-chi. Hech bo'lmasa nimchaning o'rniga ayollar kiyimini kiymayman. Rostanam senga kichkina ekan. Mana shunday. Yuring. Shu yerda turing. Siz birinchi bora qoling. Holingiz yomonligini bilaman. Yo'q, biroz chigilimni yozay. Boraver, men kutib turaman. Xo'p. Sen. Turchi. Tezroq. Bo'lmasa meni yechib yuboring. Biz seni qo'yib yuboramiz. Sen ozodsan. Tailandda nima qilasizlar? Ishlagani borasizlarmi? Yoki o'qiysizlarmi? Uyda bo'lamiz. O'zimizni uyda. Biror nima talab qilishing mumkin edi? Men talab qildim. Men pulni nazarda tutyapman. Yoqilg'i uchun. Siz yoqilg'isiz uchmaysiz. Uni qayerdan olamiz? Bilmasam. Gavaydan yoki masalan Alyaskadan. Qo'yib yuborasizmi? Seni oyog'inga o'qizamiz. Yo'q. Yo'q, shunchaki qo'yib yuboring. O'g'ral. O'zingiz bilan kimnidir olishingiz kerak. Ko'rinib turibdi, hammangiz chalkashib qolgansiz. Sizlarga yordam kerak. Men yordam bera olaman. Nima? Sen bizga yordam berasanmi? Yordam beraman. Agar odamlar jabr ko'rmasa albatta. Men seni yomon deb hisoblamayman va hammangizni o'ldirishlarini ham istamayman. Biz seni oyog'inga o'qizamiz. Seni yangiliklarda ko'rsatishadi. Bizni hazillashmayotganimizni aytasan. Kirish yo'liga. Bor. Oy, xudoyim. Ey, xudo. Bor. Sen esa to'xtab tur. To'xta. Tailand. Nimalar qilib qo'yding? Yer yutsa. Боже мой. Господи, нет, прошу. Kechirasiz. Hey. Bu haliga sezgir ko'zlar uchun ham. Shunchalik sezgir ko'zgaki, unvoni kattalar ham ko'rinmaydi. Vietnamdan ota-onasi bilan immigratsiya qilingan. Long Going mart oyida do'sti Going Trump bilan Florin maktabini yoqishga uringanlaridan keyin haydab chiqarilgan. Aynan matbuotga keragi. Bu yigitlar shafqatsiz va xavfli. Boys otishga tayyorlansin. Xo'p, janob. Yaxshi ish bo'ldi. Sizning urinishlaringizni albatta hisobotda qayd etaman.
Hay Tayland. Otishmasiz bo'lsin deb kelishgandik-ku. Endi xastalashmayotganimni ko'ryapsizmi? Bizga aqsh zobitlari kiyadigan nimchalar kerak. Bizga xuddi Robocop'nikiga o'xshagan 4 ta zirhli nimcha bering. Vertolyot ham. Alaskagacha bo'lgan yoqilg'isi bilan yana 4 million dollar kerak. 4 million dollar? 1 million so'ragandingmi? 2 million. Lekin undan kam emas. Bizga istaganimizni bering. Tayland, tinchlan. Odamlaringni ham tinchlantir. Qurbonlar bo'lmasin, sabr qil, hammasi bo'ladi. Bizga zirhli nimcha bering. Meni talablarimni bajarsangiz, men ham sizningini bajaraman. Bor yo'g'i o'z yurtimga bormoqchiman. Qiz bolaga o'xshaysan. Uyga ketamiz deb o'ylayapsanmi? Bizni yovuldirishadi, yoqamashadi. Amerikaliklar bizdan nafratlanadi. Ular bizni qiynoqqa solib, keyin shunchaki o'ldirishadi. Balki sen yetakchi bo'lishing kerak emasdir. Nima qilyapsan? Biz bosqinchi emasmiz. Yo'lga qayt. Kechirasan, Long. Buni o'zing uyushtirdingmi? Endi o'zing tugat. Yoki biz seni mashinadan tashlab yuborib, barchasini o'zimiz bajaramiz. Fam, quloq sol. Biz buni seni kelajaging uchun qilyapmiz. Barchamizning kelajagimiz uchun. Yaxshi yangiliklarmi yoki yomonmi? Birining ketidan boshqasi. Sherif Longni maktabdan haydashganini bilib qoldi. U maktabni yoqib yubormoqchi bo'lgan. Jonson, uni o't qo'yuvchiga chiqarib qo'yadi. Ha, u Devlinni guruhi bilan jo'natib bo'ldi. Ana. Unga bu yerda ekan-da. Nima demoqchi bo'lyapsiz? Sherif bizga shoh va motni qo'ydim deb o'ylayapti. Lekin bizning yana bitta yurishimiz bor. Siz gaplashgan muxbirni eslaysizmi? Ha. Nima deb o'ylaysiz? U xuddi shu yerga projektorli vertolyot jo'nata olarmikan? Mana bu yoqqa. Siz uchun urinib ko'raman. Bu o'yinchog'ing uchun. Sen o'ynaysanmi? Nimani? Super Mario'ni. Men ham. Bu mening yoqtirgan o'yinim. Bizni o'ldirasizmi? Guang. Yur, uyga ketamiz. Barchasini unutamiz. Bu odamlar hech qanday yomonlik qilgani yo'q. Ularning aybi yo'q. Nima bo'lyapti? Kechir, men uyga ketmoqchiman. Tinchlikmi? Qoch. Quloq sol, ota-onamiz buni ko'rishadi. Tushunyapsanmi? Xo'sh, nima bo'pti? Ha? Bularning barchasi nima uchunligini unutdingmi? Ana yerga bor. Bor, bor. Sizlar esa bu yerga. Jenerson, hozir g'alva boshlanadi. Nega endi? Hididan tushundingmi? Sen ustimdan kulyapsanmi? Ha, nima? Men jiddiy aytdim. Bu yer sasiyapti. Qariya? Hammasi joydami? Jenerson, hammasini meni pana qilib turasanmi? Albatta. Menda mashina bor. U avtoturargohda. Men va hamakim Gektor va jiyanim sizlarni uni oldiga olib borib qo'yamiz. Keyin sizlar zirhli nimchani olasiz. Politsiyachilar bizni deb o'qizishmaydi. Senga ishonmaymiz. Sen qochib ketasan. Qochib ketmayman. Mening oilam shu yerda. Mashinada nechta joy bor? 20 ta. Oramizdan 15 tamizni oling. Qolganlarni qo'yib yuboring. Asirlar bilan birga yursangiz politsiyachilar o'qizishmaydi. Bizni o'tkazib yuborishadi. Muammo bor. Qanday? Sen aldayapsan. Biz nima ahmoqmizmi? Balki seni o'ldirarmiz. Ko'rib qo'yishsin. Yo'qol. Sizlar menga qarzdorsiz. Sizlarni deb bolam o'ldi. Sizga og'ir deb o'ylayapsizmi? Mana menga og'ir, unga og'ir, ularga og'ir. Agar sen oq tanli erkak bo'lmasang, senga bu yerda og'ir bo'ladi. Lekin biz odamlarni ularning ixtiyorlariga qarshi do'konda olib o'tirmaymiz.
Keçer. Keçer. Mayli. O'tir. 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 Ularga ko'z quloq bo'l. Men hozir. Nima deysa? Vertolyot bu yerdaganmi deysiz? Hoy uka, vertolyot keldi. Ular aldashyapti. U yo'q. Qani? Tailand, vertolyot yo'lda kelyapti, lekin men asirlarni ko'rmaguncha u qo'nmaydi. Hammasini kelishdingmi? Men senga o'zimni nimchamni berdim. Ko'ryapsanmi? Qurollanmaganman. Tekshirib ko'rishim mumkin. Men ham garovga olingan bo'laman. Jenshini olib keldingmi? Menda o'sha la'nati jenshin yo'q. Hozir hammasi jiddiy. Pullarchi? Ko'ryapsanmi? Ana bu yerda. Vertolyot. Pullar vertolyotda. Tushunarlimi? Bo'la qolsang-chi, bizning vaqtimiz oz. Sen bu yerda boshliqsan. Qani, bo'la qol. Bo'l. Mayli, ker. Yaxshi. Tinchlan. Tezroq. Hamma jim bo'lsin. Tinchlikni saqlang. Biz sizlarni ozod qilish uchun qo'limizdan kelganini qilyapmiz. Vertolyot tomga qo'nsin. Gaplashib olsak bo'ladimi? Gaplashadigan gap yo'q. Hammasi oddiy. Biz mamlakatni tark etamiz. Bu yerda bizdan hech kim xursand emas. Quloq soling. Ular sizlarning kimligingizni bilishadi, hammangizni. Loy Guang, Long, Fam, Guang. Men otam Meksikadan kelgan migrant. Men sizlarni tushunaman. Biz xarobadagi kichkina uychada yashardik. Hamma doim ustimizdan kulardi. Men hammasini tushunaman. Rost. Nega g'azabda ekaningizni ham bilaman. Eshitdingizmi? Lekin bu yechim emas. Unday qilish kerak emas. U aldayapti. Men kirish uchun yolg'on gapirdim, chunki menga baribir emas. Sizlarni bilingizman. Men ham xuddi sizlar yashagan sharoitda yashaganman, tushunyapsizmi? Qo'ysangizchi, ular kimligingizni bilishadi. Nima qilasiz? To'g'ri Vietnamgacha vertolyotda uchib ketasizmi? Ekstraditsiya haqida eshitganmisiz? Ana, politsiyachilarni ko'ryapsizmi? Qurollari bilan. Hozir men o'sha yerdan ular bilan nishonga qarab turishim mumkin edi, lekin men hayotimni xavf ostiga qo'yib sizlar bilan gaplashgani keldim. Men sizlardan biringizman. Ular allaqachon shay turibdi. Agar ular o't ochsa qurbonlar bo'ladi. Siz, men, ular, bu barchamizga hukm bo'ladi. Sen bizni aldading. Men kimnidir o'ldirishim kerak. Yo'q, yo'q, Loy. Sen o'zingni va aka-ukalaringni aldayapsan. Sen qotil emassan. Men buni ko'rib turibman, chunki o'zim ham shundayman. Qurolingni tushir. Iltimos. U aldayapti. Portlatkichlarni ishga soling. Yo'q, yo'q, yo'q. Iltimos, tinchlaning, tinchlaning. Portlatkichlar yo'q, shundaymi, Long? Shunday emasmi? O'lging kelyaptimi? Yo'q, men o'lishni istamayman. Mayli. Men boshqasini o'ldiraman. Ular bilan gaplash, Long, gaplash. Ukang bilan gaplash. Uni hushiga keltir. Sen! Hoy, to'xta, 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 quloq sol. Meni ola qol. Ularni qo'yib yubor. Ular sizlarga hech narsa qilishmadi. Ha, politsiyachi, qo'rqib ketdingmi? Ha, qo'rqyapman. Agar talabimizni bajarmasang, o'lasan. Bu nima qilganing? Hazirlashmayotganimizni ko'rsatyapman. Hujumga tayyorlaning. Yo'q, hozir emas. Yo'ldan qoch. Sen endi boshliq emassan. Sen boshchilik qila olmaysan. Fam va Guang rozi. Ular jim turishibdi. Long boshliq.
20:00. Ha, şerif tutdu işte de. Alo, endi men boshliqman. Men politsiyachini yiqitdim. Yomon qadam tashlabsan o'g'lim. Kimdir o'lmasdan bizni kiriting va uni olib ketishimizga qo'ying. Yo'q, endi Tailand bilan kelishuv yo'q. Yoki bizga istaganimizni berasiz, yoki hammani o'lik holda olasiz. Birinchi bo'lib politsiyachi o'ladi. Boshqa muzokaralar bo'lmaydi. Siz hozirgina o'z imkoniyatlaringizni qo'ldan boy berdingiz. Agar ilojingiz bo'lsa, o'qising. Sekin, sekin, tinchlan. Yo, to'xta. Long. Sen, tur. Nega uni olib keldin? Eshikni och. Long, nima qilyapsan? Mamlakatni tark etish uchun nima kerak bo'lsa shuni. Sen odamlarni yaralayapsan. Ular bizni yaralaganchalik emas. Mukammal nishon. Bunda mening aybim bor. Biz sizlar uchun yaxshi hayotni istagandik. Yaxshi hayot? Bu baliqchining qayig'imi? Siz bizni o'tkazgan qayiqmi? O'lingizdan qurolni tushirishini so'rang. Long, iltimos, akalaringni chaqir. Bu ahmoqlikni bas qilinglar. Yo'q. Jen ursan mening zirhlinim chamqani. Qurolni tushir. Fam. Unga quloq sol. Qurolni tashla. Qurolni tushir. Qurolni tashla. Uyga. Yo'q. Loy. Tapanchangni tushir. Sen unday emassan, uni tushir. Tezroq qurolni tushir, bo'la qol. Uni tashla. Bo'la qol. Loy, yo'q. Yo'q, yo'q. Tura qol, tur. U meni qo'limda. U mening qo'limda. Qurolsiz. U qurolsizlantirildi. O qurolsizlantirilgan. Qo'lingni orqaga qil, bo'la qol. Tez. Sekin, sekin, hammasi yaxshi. Tinchlaning, tinchlaning. Jalarsan. Jalarsan, shifokorga olib boraman. Jabrlanganlar shunchalik ko'pki. Sen qancha begunoh odamni hayotini saqlab qolding, Glassman sendan faxrlanadi. Iltimos, unga g'amxo'rlik qiling. Boshingiz qalay? Meni boshim qattiq. Bu aniq. Meni xavotir olishga majbur qilding. Ey. Mendan ichimlik. Yomon bo'lmasdi.
On bitta yarador. Bu oldida halok bo'lganlar. Yetti. Yetti halok bo'lganlar. Bugungi kungacha 1991-yildagi Good Guys terroristik hujumi Qo'shma Shtatlar tarixidagi eng yirik qutqaruv operatsiyasi hisoblanadi. Jinoyatchilar qurol tahdidi ostida 40 dan ortiq odamni garovga olishgan. Loy Guang Kaliforniyadagi davlat qamoqxonasida umrbod qamoq jazosini o'tamoqda. Сценарист и режиссер Ник Лисур. Продюсеры Джастин Несбит, Риго Феликс, Ник Лисур, Элис Фрейзер. Исполнительный продюсер Эбигейл Карилла. Главный оператор Джордж Роман. Художник-постановщик Кармелина Вуэлвас-Диас. Монтаж Питер Брюер. Художник по костюмам Ким Дули. Композитор Линус Лау. Кастинг-директор Паулина Гомес.